do'stlar, endi esa biz boshqa bossni yo'q qilamiz. Mana uni spawn qildik va u mana bunaqa zombi ekan. Bu juda ham katta zombi ekan. Mana do'stlar, bu bizni yaraladi. Bu juda ham katta zombi ekan do'stlar. U boshqa zombilarni ham spawn qildi. Do'stlar, menimcha buni yengish biz o'ylagandek oson bo'lmaydi. Mana do'stlar, uni yengish biz o'ylagandek oson bo'lmayapti. Mana do'stlar, bizning aslahalar oddiy aslaha bo'lganda bu bizni allaqachon yo'q qilgan bo'lardi do'stlar. Bu juda ham kuchli boss ekan. Aslahalarimiz kuchli bo'lganiga qaramay u bizni yo'q qilyapti. Mana do'stlar, biz hozir buni yo'q qilamiz. Joni ham ko'p ekan buni do'stlar. Oltin olmaning ta'siri ham tugab qoldi. Yana bittani yeymiz va buni yo'q qilamiz do'stlar. Bu juda ham kuchli ekan. Mana do'stlar, yo'qol yaramaslar. Bu yaramaslarni deb mana bu bossni ko'rib ham bo'lmayapti do'stlar. Asosan bossga zarba berish kerak. Bo'lmasa ana bu yaramaslar baribir yana spawn bo'laveradi. Shuning uchun avval bossni yo'q qilish kerak do'stlar. Mana do'stlar, bossning ham ozgina joni qoldi. U hozir yo'q bo'ladi. Mana do'stlar, biz